Dada sizga hech qachon qoyil qolmaydi. Chunki siz uni pushti kamaridan bo'lgansiz. "O'g'lim, yaxshiyam sen bor ekansan. Sen bo'lgani uchun men bunaqa yuribman" demaydi, chunki u sizni dadangiz. Uni hadeb tilini qisavermang. Hadeb uni ayangiz oldida xijolat qilavermang. Наоборот, "Dada, siz aytgan fikrdan keyin men ishim o'zgarib ketdi. Siz aytgan, siz hali bergan pulingiz barakali ekan, ko'payib ketgan", lekin uni sabab chiqib qo'yaylik. Dadani sabab chiqib qo'yaylik. "Dada, agar siz bo'lmaganingizda o'sha ish bo'lmasdi" deb dadangiz tili uzunroq bo'lib tursin ayangizni oldida, chunki sizni ham xotiningiz bor, bolalaringizni oldida tilingiz qisilmasligi kerak-ku. U dada bugun bor, ertaga yo'q, ertaga siz fil olib bersangiz ham qaytib kelmas ekan. Dadamizni hech qachon tili qisilib, gapi bo'linib qolishini xohlamaymiz. Dadamiz gerdayib yursin. Chunki biz dadamizga nima o'sha.